Yigitim yo'q. Yigitni nima qilaman? O'zim yaxshi yashayapman. O'zimga o'zim gul olib kela olaman, o'zimga o'zim podarok olib kela olaman. O'zimni mashinam bor. Nimaga kerak menga yigit? Yigit bo'lgandan keyin otga bormaysan, buni qilmaysan dedi. Asabim buzilib. Naqa kimmaysan dedi. Ha. Shuning uchun men hech kim bilan gaplashmayman. Shundoq ham baxtliman. Agar kimlandir gaplashsa, uni deb keyin yig'lab siqilib yurib, vabshe hayotim dabdala bo'lib ketadi. Undan ko'ra o'zi yaxshi yashagan yaxshi. Nomus seriali. Hammasiga hamamiz kayfiyatimiz bor. Menga biz hozir ham Nomus serialini syomka jarayonidan ketyapmiz. Ustoz, ustoz. Ya ana. Tabriklaymiz. Sizni tabriklaymiz. Mana hozir haqiqatdan ham serialni boshqa bir seriallarga olishdan syomkadan chiqdik. Kantarona mehnatimizni yaxshi baholasa degan umiddamiz. Bilaymiz. Sağ olun. Sağ olun. Hamma yaxshi kayfiyat, salomat bo'ling. Bugun devka xonla bilan ko'rishdik. Endi gap o'ynamoqchimiz, shu bu ko'rish uchun. Shunaqa o'rtoqlar bilan ko'risha olmasganmiz, deb gap o'ynasak ko'rishamiz. Undaki devushki. Hozircha qiz boshlamas kerak vaqti. Ash qizi umuman vaqti yo'q bizga. Kunini kelisholmay o'tiramiz, gapimiz. Voy, yillar nech pul davomiydi? Etvoring Dilnozaxon siz. No, no, no.